2022 yılın Mart ayının 4. haftaligida boshlangan pedagoglarni attestatsiyadan o'tkazish jarayoni o'qituvchilarni toifalarga ajratish maqsadida tashkil etilmoqda. Aprel ayının so'ngiga qadar davom ettirilishi rejalashtirilgan sinovlar uchun zarur shart-sharoitlar yaratilib, zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalari bilan jihozlangan binolarda o'tkazilmoqda. Test jarayonlariga bugun qatnashdik. Adolatli, shaffof bo'ldi. O'tgan yil bitirgandim o'zi o'quv yurtini. Mana bu yil ikkinchi toifani oldim. Nasib bo'lsa kelasi yil oliy toifalarga topshirishga harakat qilaman. Adolatli, shaffof jarayon bo'ldi. Masalalar qiyinlik darajasi yaxshi. Anchadan beri tayyorlanib yurganim uchun menga qiyinlik qilmadi. Ishga qarab. Hop, o'rtacha. Aytish kerakki, test jarayonlari ochiq va shaffof o'tkazilmoqda. Testlar ancha murakkab tuzilgan bo'lsa-da, o'qituvchilar tirishqoqlik bilan savollarga jiddiy yondashuv va malaka nuqtai nazaridan kelib chiqqan holda javob berishmoqda. Yoshlarimizning bilimli va dono bo'lib voyaga yetishlarida albatta ustozlarning o'rni beqiyos. Ustozlar qanchalik bilimli va salohiyatli bo'lsa, ular tarbiyalagan shogirdlar ham vatan ravnaqiga munosib hissa qo'shadigan kadr bo'lib tarbiya topadi. Bugun pedagoglarimizning bilim va salohiyatini sinovdan o'tkazish maqsadida Termiz agrotexnologiya va innovatsion rivojlantirish institutida bugun test jarayoni tashkil etildi. Ushbu test jarayonida esa 2000 ga yaqin pedagoglar jamlangan. Ma'lumot o'rnida ta'kidlash joizki, ushbu test jarayonlari 25 mart sanasi 25 aprel sanasiga qadar davom etadi.